Oha, qalaysiz? Настроение qalay? Ana настроение, boshladingiz настроение ni. Faqat bitta kamchiligi shu qor yo'q. Sekin ana jo'ralar bilan kelib, ana. Shefizlar ham bor. Ana. Hozir bor-ku. Bizaga endi ikkita narsa yo'q. Bittasi qor yo'q, ikkinchisi alkogol yo'q. Ana shunaqa. Bizaga alkogol yo'q. Qarang. Vah, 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 vah. Chizir chizir eshitilyaptimi? Mana. Bay, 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 bay. Oxiri yangi yil boshladik, bir qiyshaymaymizmi? Ha, o'tirjon. Cho'lni havosiga lekin yomon ketadi-da, kelinglar. Oh, oh, oh. Buni bilgan biladi-da bu go'shtni yegan cho'lga. Endi bu go'sht o'zi aslida buni yeyish yaxshi, qulay. Yurishga qulay, yugurishga qulay va qulay. Ana shunaqa kuchli go'sht bu. Bay, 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 ovoz changdan. Olib yeb ko'rsating. Hozir qittinglar pishgan. Hozir undan tashqari ana bu yerga yana ozgina marinadimiz bor. Xo'sh, ana bu yerga ham tayyor bo'lib o'tiribdi. Xullas, ana o'g'aylar bilan yangi yilni boshlab yubordik. Tamom, до конца qiyshamiz endi. Keling, choy.